Endi qilasizmi? Buni erta bahorda qilish kerak. Bu meva sovib o'tiribdi. Endi chiriydi bu. Qilyapman-ku xotincha shuni. Avvalroq qilish kerak edi, ya? Yeldan qolgan tuyaga o'xshab sudralib yurasiz. Keyingi oyog'i bo'lib. Mana ushlab turingda. Voy, qo'shni, mashina oldingizmi? Ha, yangi. Sizlarga ham nasib qilsin. Voy, muborak bo'lsin, qulli bo'lsin, tagida shamollar o'tib tursin. Kiringlar. Dadasi. Qarab oling. Boshlandi. Gele mashina kimi. Jentira olib kelishdi xotinamsiz jentira. Hali men borku 11 yasharligimda Jigul haydagan vaqtimda birorta qishloqda mashina yo'q edi. Ha, siz zo'r bo'lgansiz. Siz zo'r malades bo'lgansiz. Siz Schwarzenegger bo'lgansiz. Hozir bo'shanga bir lapashang latta bo'lib yuribsiz. Siz ham miningcha jentiraysiz. 12 yoshingizda menga mashinangiz maqtaysiz menga? Go'salaga o'xshab sudralib yurasiz. Tovushingiz ham yo'q sizda hozir. Olaman. Qachon olasiz? Mashxonadagi kelin bo'ppanki bir viligingiz ham bo'lmagan shu paytgacha. Odam sharmanda qilasiz. Er deb bir ko'kragimni kerib, maqtanib, mana meni erim deya olmayman hech qachon bir. Yana mashina olib keldik-ku bular, ey. Nima sen xotin ko'rib qolmasin buni. Ha, dadasimi? Sen har doim o'dash hayot tinchamasga baqir-chaqir urush janjal uyapti uyda. Og'ay, rahmat, tabriklayman bo'lyapti-ku. Sinibdi xotin. Rostdanmi? Ha. Jintirasini sotibdi. Mali. Nima bo'pti? Mali. Singan odam Malibu olgan bo'lsa, siz ham tezroq qilib sining. Voy, qachon sinasiz? Men siz sinishingizni kutib, o'lib ketmayman ish qilib. Men ko'rib kelay. Xotin! Ansiya! Chiqsin. Mashina qanday bo'larim chiqmaymi? Xotin! Yering bilan g'ururlan. Xotin! Yering meniki sindi. Sinish bunaqa bo'ladi. Mana. Erim mashina oldi. Nega hech kim yo'q ko'chada? Qara. Bu sayohatga olib boraman sen. Samarqandmi, Buxoromi? Luboyga borib bundan seni olib joraman. Oilaviy. Dadasi men shu yerda o'tirib ketamanmi? Yine dadam o'tiradi-da. Mana yerda o'tiramanmi? Ya bu yerda ayam o'tiradi-da. Bu yerda o'tiramanmi? Bu yerda aka katta akam o'tiradi-da. Orqa o'tib yotma haligi nivellar o'tiradi. Ha, men qayerda o'tiraman bo'lmasa? Sen uyda o'tirasan, xotin? Hazillashmang. Buncha katta mashinani qanchaga oldingiz? Shu sizlar sayohatga olib boray deb avtoprokatdan bir kunga oldim. Nima? Yana zambikini qilyapti-ku bu. Voy,